Saylov haqida baribir xalq saylamaydi. Baribir o'zlarini odamini o'zlari qo'yishadi. Nima deydi? Xalqni yaxshilab saylashlar, xalq tanlab, xalqdan chiqqan bir deputat yoki xalqni o'ylaydigan o'shanday qilib saylanganida mujt nima deydi? Biz ham merlarda ishlab yurmay, mujt o'zimiz joylarimizda yaxshi hayot kechirgan bo'larmidik deb o'ylayman. Deputatlardan birortasini taniysiz? Deputatlardan endi kattalar tanisa bo'ldi, biz qayerdan taniymiz? Aynan. Nasha. O'zingiz kimga ovoz berasiz misol uchun? Qatnashsiz. O'zim qatnashsam, atak men nomzodlarga qarab, qanaqa fikrlashiga qarab ovoz bergan bo'lardim. Nu hali bunday o'ylab ko'rmadim, endi o'ylab ko'rsam ovoz berib ko'raman. Assalomu alaykum, kechirasiz. Assalomu alaykum. Saylovga qatnashasizlarmi? Qatnashamiz albatta. 22 dekabr kuni xabarimiz bor, parlament saylovlari. Kegras posilsvan oldida ishlayman, kirib albatta ovoz beramiz. Kimga ovoz berasiz? Endi hali tanishib chiqqanim yo'q, kandidatlar bilan ko'ramiz. Qaysinisi ma'qul bo'lsa, shu odamga ovoz beramiz. O'zi deputatlar nima qilib berish kerak deb o'ylaysiz? Ularning deputatlar shu patentni ozgina chirib bersa bo'ldi bizga. Shu patent shu yildan yilga ko'tarilib ketyapti shu. Birorta deputat dasturida bormikan bu? Yo'q bo'lsa kerak menimcha. Bular zarbiyesh bilan qiziqqanini hech eshitganim yo'q bu parlamentlarda yo bir mana pasotsiya yoki bir diplomatlarda uni haqida bir nimasini eshitganim yo'q, lekin nimasi nima ham deyadiganda. Patent bilan birga mana ishsizlik muammosi, birorta deputat ishsizlik muammosini ko'tarib hal qilishga yordam beradi deb o'ylaysizmi? Sizning muammosini shu O'zbekistonda xalqlar berdi yurganki hammasi ishi bordir balki. Xolasa, ko'rib chiqamiz, tanishib chiqamiz hammasi bilan. Ovoz berishga harakat qilamiz. Nomzodlarni hali bilmaysiz? Yo'q, hali bilmayman. Sizningcha nimalar qilish kerak? Endi bilmadim. O'rganib qarab chiqish kerak-da. O'zingizni hududingizdagi deputatni taniysizmi? Borib tanishib ko'ramiz, hali vaqt bor-ku. Ishsizlikni kamaytirish kerak, birinchi navbatda. Endi prezidentimiz shuncha ishlar olib boryapti, xudo xolasa yaxshi bo'lib ketadi. Faqat bunga vaqt kerak. Birorta deputat taniysizmi? Yo'q, ismim emas. Yo, deylik, o'zingizning hududingizdagi deputat. Yo'q, ismim emas. Kelasizmi saylovga? Ha, albatta. Xo'p, kelganingizda kimga ovoz berasiz? Ko'ramiz, tanishamiz. Nima qarab? Nomzodlarni. Nomzod tanlab ko'ramiz. Deylik, o'sha tanishayotganda nimalarga e'tibor berasiz? Birinchi o'rinda xalq. Xalq to'laydigan odamga nima qilamiz? Ovoz beramiz. Saylov haqida so'ramoqchiyim. Saylovga qatnashasizmi yo'qmi? Qatnashamiz albatta. Kimga ovoz bermoqchisiz? Shohruxxonga. Shohruxga. Nimaga unga? Endi prezidentimiz yoshlarga ishonyapti-ku. Albatta yoshlarga. Nimadir muammoni hal qiladi deb o'ylaysizmi? Fikrlaringizni to'liqroq ayting. Albatta, o'zini har kimda o'zini ideyasi bo'ladi, o'zini oldiga qo'ygan maqsadi bo'ladi, albatta maqsadiga erishishi tiladi oshimiz. Siz o'zingizning hududingizdan qaysi deputat nomzodini qo'yganini bilasizmi? Yo'q. 22 dekabr kuni saylov bo'ladi, kelasizmi? Kelaman. Kimga ovoz berasiz? Bilmaymiz, ko'ramiz kandidatlarni. O'qib ko'raylik programmasini. Hali tanishmassiz. Deylik, deputatlar nima muammolarni hal qilib berish kerak, ulardan odamlar nimani kutadi? Fikringiz? Hozir javob berolmayman. Saylovga qatnashasizmi? Ha, qatnashamiz. Kimga ovoz bermoqchisiz? Hali tanishib chiqib ulgurganimiz yo'q. Endi xudo xolis tanishib chiqib ovoz beramiz. Bilmayman. Men porman. Deputatlar bilmayman, endi vaqtim bo'lmadi. Endi ko'proq deputatlar haqida ko'rgani, boshqa qilgani hozir vaqt bo'lmadi. Shavkat Mirziyoyev endi qo'ldan kelgancha hamma joylar o'zgaryapti O'zbekistonda. Endi xudo xolisa mana deputatlar ham xudo xolisa yaxshi bo'lib ketadi. Hammasi o'zgaryapti, xudo xolisa yaxshi bo'lar. Mana bu O'zbekistonda ishsizlik uchun ko'pchilik migrantlar shu yerda ishlayapti. Birorta deputat shu ishsizlik muammosini ko'tarib, mana bu yo patent muammosini ko'tarib migrantlarga yordam beradimi, taklif bilan chiqadimi, nima deb o'ylaysiz? Ishonasizmi? Bilmadim. Qiyin masala, patent yo'q edi. Patent yo'q edi, oson emas. Ishonmaysiz? Yo. 22-da saylov bo'ladi. Qatnashasizlarmi mana oilasizlar? Harakat qilamiz. Harakat qilamiz. Ishga qarab. Ishga? Ishga qarab kelib harakat qilamiz. Vaqt bo'lsa bilan ishlaysizmi? Rostdan. Seriyozmi? Dam olgani kelmayapmiz. Bola bilan qanday ishlaysiz? Ulguramanmi? Kim qaraydi? Ko'pchilik biz oilaviy hamamiz. Babushkasi bor.
Deputatlar o'zini nima qilib berish kerak? Aynan shu xalqqa yordam bersa eng muhimi. Mana bizda hozir pasport problemasi yosh bolada. Qavora bo'lik shu narsani bilmagandik oldim. Majburlikdan kelganmiz yosh bola bilan. Shu xalqqa yetishmovchilik bo'lgan uchun. O'zimizda beradigan oylikka masalan yashash qiyin masalan. Mana yaqinda bitta deputat aytdi-ku, 5 ta farzandli oilaga 2.5 million pul yetadi. 2.5 million bitta odamga yetmaydi. O'zingiz hududingizda saylanadigan deputat qanisizmi? Umuman deputatlarning birortasini tanisiz. Saylovga kelasizmi? Men ketishim kerak O'zbekistonga. O'zbekistonga. Bu yerda ovoz bermoqchisiz. Qatnashasizmi saylovga? Mana qarang, deputatlar haqida tushunchangiz bormi? Ular nima ish qilish kerak o'zi? Deputatlar yordam berish kerak xalqqa. Qonun bo'yicha ish yuritish kerak. Qachon vaqt bo'lsa o'shanda kelib, xudo xohlasa ertaga ham ertadan keyinmi kelib ovoz berib ketamiz. Kimga ovoz bermoqchisiz? Endi yaxshilab bugun tanishib chiqamiz internetda. Qanaqa qaysi yaxshi tomonlari bor, qaysi deputatlar deng, qanaqa o'shanga qarab ovoz beramiz. O'sha tanishda ko'proq siz nimalarga e'tibor berasiz? Shu odamlarga nima foydasi tegadigan, xalqqa foydasi tegadigan insonga ovoz berib ketamiz. Shu xalqqa foydasi tegsa, u davlatga foydasi tegadi. O'zi umuman deputatlar nimalarni xalqqa berish kerak, nima ish qilish kerak deb o'ylaysiz? Deputatlar shu xalq muammosini hal qilish kerak. Xalq qanaqa muammo, shu xalqning orasida yursa, qanaqa muammoligini ko'rib, bilib yursa bo'ladi. Nima deysiz, juda ko'p odam ishsizlikdan Moskvada-da, Rossiyada umuman mana shu ishsizlik muammosini birorta deputat ko'tarib hal qilishga hissa qo'shadi deb o'ylaysizmi? Menimcha hali ancha vaqt kerak bo'lsa kerak. Bu buncha ishsiz odamni ish bilan ta'minlash uchun ancha yugurish kerak, ancha ishlar qilinishi kerak bo'lsa kerak. Ko'ramiz, xudo xohlasa bir yaxshiroq bir odam chiqib, deputat chiqib hal qilar balki, ko'ramiz endi. Hozir birorta deputat taniysizmi? Deputatlardan Shohrux repmi shu o'sha ham ovozi bor ekan, xudo xohlasa ko'ramiz. Nomzodi bor ekan, o'shanga ham ko'ramiz. Yaxshilab o'qib chiqishchi, qaysi yaxshi bo'lsa, o'shanga ovoz beramiz.